fikrimcha onlayn do'konlardan ko'ra bozorga olish men uchun qulay, shuning uchun onlaynlardan hozir xarid qilmayman. Ha, hozirgi paytimizda onlayndan qulayroq. Qomiyda o'tirasiz, vaqtingizdan tejaladi. Uy, ro'zg'or, oila, farzandlar. Ular bilan bozorga chiqish ham unchalik bo'lmasdi-da oldin. Ularni tashab ketish o'zimiz. Onlaynni hozir bir pasta zakaz qilasiz, tez-tez qilib kelishadi. Bolalar mi foydalansa kerak. Onlayn xarid qilamiz. Ha, foydalanib. Kiyim, sog' onlayndan ko'pincha oziq-ovqat, kiyim-kechak olganimizda bozorga kelamiz. Ba'zida vaqtimiz bo'lmaganda, bozorga borishga vaqtimiz bo'lmay qolsa, oziq-ovqat yo'q, shakar, shunga o'xshagan narsalarni ba'zida onlayn zakaz qilamiz. Bu asosan shu gadjetlar, telefon, naushnik, shunaqa narsa. Ko'pincha sifatli keladi. Qarash kerak rasmlariga. Ko'rib, ishlab ko'rib, o'qib ko'rib, ichiga qarab, muqofasiga qarab xarid qilgan yaxshiroq. Kiyimlarni onlayn xarid qilish qulayroq, oyoq kiyimi lekin yo'q, to'g'ri kelmasligi mumkin. Kashfasi g'alati bo'ladi. Sifatli, yaxshi narsa keladi. 1-2 marta xarid qilganman, lekin mana kelinim olgan, lekin rasmda ko'rsatilgani boshqacha ekan. Olganda sal boshqacharoq, unaqa nimasiga to'g'ri kelmadi. Endi bir xilda bo'ladi, lekin har doim emas. Har doim lekin sifatli. Bir xil endi o'zi bo'ladi, anaqa. Xolamagandek bo'lib qolish mumkin, lekin har doim yaxshi narsa olaman. Buncha onlayn qulayroq bo'ladi. Kelib olganim yaxshiroq. Bozorda narxni tushirib olish mumkin deyishadi. Onlaynda narxni tushirib bo'lmaydi, onlaynda. Shuning uchun ham kiyim-kechakni faqat kelib olaman. Kitoblarni hech qachon onlayn olmaganman. Faqat kelib ko'rib, ishlab ko'rib, muqovasiga qarab, ichiga qarab, periplyotiga qarab, shriftlariga qarab. Diniy kitoblar xarid qilasizda shunday? Diniy, adabiy kitoblar. Diniy kitoblarga bilasizmi oldindan buyurtma beriladi? O'sha bilaymi yoki yo'q? Men hech qachon unaqa buyurtma berib, buyurtma asosida olmaganman. Kitoblarni ham bozordan olaman. Chunki ko'proq kitob bo'lsa, skidka ham ko'proq bo'lishi mumkin. Shuning uchun bozordan yaqinroqda olish mumkin. Onlayn qulayroq deymi? Karantin bo'lgandan keyin qanaqadir o'sha qulayroq qoldi. Bozor qulayroq deymi? Nima sababi? Sizga endi bozorga tushib nima qilasiz, ko'rasiz, bir-birini solishtirib ko'rib olasiz deymi? Lekin onlayndan unaqacha ko'p xarid qilmaganman. Undan ko'ra bozordan olgan tuzuqroq deb o'yladim-da.